Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Demak, bugungi birinchi mavzumiz sanoq sistemalari haqida. Xo'p, sanoq sistemalarini boshlashdan oldin ozgina oldingi mavzular bo'yicha, oldingi kerak bo'ladigan sanoq sistema uchun kerak bo'ladigan narsalar bilan tanishib o'tsak. Xo'p, birinchi belgi. Belgi bu oshkor yoki oshkor emas holda hissiy idrok etilayotgan obyektning aniq mazmun, obyektga aniq mazmun berish kelishuvidir. Xo'p, endi agar belgi ko'rinishi uning mazmunini, ko'rinishidan demak uning mazmunini fahmlash imkoni bo'lsa, xo'p, bu kelishuv oshkor deyiladi. Unday belgilar piktogramma deb yuritiladi. Piktogrammaga mana misollar keltirilgan. Mana bu belgilarni ko'rganda, demak nima ma'no berishi haqida bizga tasavvurga ega bo'lishimiz mumkin. Masalan, oddiy shu oxirgi belgini qaraydigan bo'lsak, bu o'sha faylni saqlash uchun ishlatiladigan belgi, ya'ni piktogramma bo'ladi. Xo'p, endi agar belgi shakli uning mazmuni o'rtasidagi bog'lanish kelishuv asosida qilingan bo'lsa, kelishuv oshkor emas deyiladi. Xo'p, bunga misol qilib, mana bu oddiy o'zimiz ishlatadigan harflarni olishimiz mumkin. Bu harflar kelishuv asosida uning mazmuni oddiygina mana shu latinchada h'ni oladigan bo'lsak, latin alifbosida h'ni bildirsa, rus alifbosida n harfi xuddi shunday bo'ladi. Demak, bunday belgilarimiz simvollar yoki ramzlar deb yuritiladi. Xo'sh, endi sanoq sistema turlari. Sanoq sistema turlari 3 xil o'zi aslida, lekin birinchi yozib qo'yilgan o'sha unar sanoq sistemi haqida ko'p joyda aytilmaydi. Pozitsiyali bo'lmagan va pozitsiyali sanoq sistemalari. Bularga to'xtaladigan bo'lsak, unar sanoq sistema eng sodda va qadimgi sanoq sistema hisoblanadi va u faqatgina bitta belgidan iborat bo'ladi. Unga misol qilib tayoqchani olishimiz mumkin, cho'pqat, o'sha qadimda ishlatiladigan cho'pqatlar, demak, bu unar sanoq sistemaga misol bo'la oladi. Xo'sh, pozitsiyali bo'lmagan sanoq sistema. Bunda sanoq sistemadagi sonning raqamlari turgan o'rniga bog'liq bo'lmaydi. Bunday sanoq sistemaga rim raqamlarini keltirishimiz mumkin. Pozitsiyali sanoq sistemalari esa sondagi raqamlar uning turgan o'rniga mos ravishda bog'liq bo'ladi. Oddiygina 777 sonni oladigan bo'lsak, hammasi 7 dan iborat. Lekin mana bu birinchida turgan 7 mis 7 ni ifodalaydi. Ikkinchisida turgan 7 mis 70 ni ifodalaydi. Bu yuzlar xonasida turgan 7-imiz esa 700 ni ifodalaydi. Bu pozitsiyali sanoq sistemalar bo'lib hisoblanadi. Rim raqamlari. Rim raqamlari ham bizga endi attestatsiyaga tayyorlanish vaqtimizda juda ko'p kerak bo'ladi. Savollarda juda ko'p ishtirok etgan, shu uchun aytib o'tishni joiz deb bildik. Bir raqami, demak, latincha i harfi bilan, 5 raqamimiz latincha v, 10, 200, 50 l bilan, 100 s bilan, 500 d harfi bilan, 1000 esa m harfi bilan belgilanish qabul qilingan rim raqamlarda. Endi bu rim raqamlarida qayerda kelishidan qat'iy nazar, mana shu x deb oladigan bo'lsak, 10 raqamimiz sonning qaysi qismida kelishidan qat'iy nazar barcha joyda 10 deb olib ketiladi. Mana bu yerda rim sanoq sistemasida misollar va uni 10 lik deb ifodalanishi ko'rsatilgan. Bitta qoidasi bor. Kichik sondan keyin katta son kelsa, kichik son ayriladi. Kichik sondan keyin katta son kelsa, demak ayriladi. Mana bu yerda
Birincisiga e'tibor qiladigan bo'lsak, x, l va i. Birinchi mana kichik son 10 turibdi. 10 ayirish bo'ladi, chunki uni 10 dan keyin 50 kelganligi uchun. Mana x imiz 10, l imiz esa 50. Bu yog'i 50 dan kichik sonlar kelganligi uchun bular qo'shuvga o'tib ketadi. Mana bu uchalasi mana l va i, ya'ni 50 5 va 1 sonlari qo'shiladi, bitta 10 son ayriladi. Natija esa mana 46 hosil bo'lgan. Qolgan sonlar ham xuddi shu tartibda hosil qilingan. Bellab qo'yamanmi? Bu yerda x bilan c. Demak, 10, c ning qiymati esa 100. Demak, bu yerda 10 ayirish bo'ladi, s qo'shuv bo'ladi. Ya'ni minus 10 qo'shuv 10 100. Demak, 90. Mana shu qismimiz 90 ni ifodalaydi. Buni hisoblab bo'lganimizdan keyin keyingi qismga qaraymiz. Ix, ya'ni 1 va 10. Kichik sondan keyin katta son kelganligi uchun kichik sonimiz ayirish sifatida qaraladi. Va bu narsamiz ham demak 1 ayrilsa 10 dan 9. Ikkalasi qo'shiladi, natijamiz esa 99 ga teng bo'ladi. Hisoblanishi bo'yicha qandaydir savollaringiz bo'lsa, so'rashlaringiz mumkin. Bu yerda faqat men gapirib emas, sizlar ham o'zingizning fikrlaringizni bildirib, agar savollaringiz bo'lsa, berib bemalol davom ettirishimiz mumkin. Savollaringiz bormi, ustozlar? Tushunarli. Xo'p, agar oldingizda qog'oz qalam bo'ladigan bo'lsa, hozir o'zlaringizga vazifa sifatida hozir bir 3ta misol bor. Agar bo'lmasa, tayyorlab olinglar. Guruhga javoblarni yozasizlar. Mana, dastlabki 3tasini 10lik sanoq sistemasiga o'tkazishimiz kerak. Keyingi 3tani esa rim raqamlariga o'tkazishimiz kerak. Javoblar tayyor bo'lgan bo'lsa, tashlashlaringiz mumkin. Nima deysiz? Tashlaymi yoki darsdan keyin? Yo, hozir tashlang, bu muloqot tarzida davom etadi. Men o'zi javoblarni tashladim, lekin Muhayyo ustozimiz. Xo'sh, 3-chini tashlamabsiz. Shayrapa Telegramimizni bir yangilab oling. Play Marketdan kiribmi, agar kompyuterda bo'lsangiz, kompyuterdan yangi versiyasini yuklab oling, bu yerda. Hozir sizga rasm olib tashlayman. Xo'sh. Mavlida opamiz ham tashabdilar. Javoblar. Birinchisining javobi 148. To'g'ri. Xo'sh. Keyingisi 1954, to'g'ri. Va oxirgi 896.
Mavlu abi bir de üçüncü de hata okulupsuz. Mehran Usavapamız ve Muhayyus Tozlarımız üçelasını hem doğru topuştu. Hop, bu lan hem kram rakamı göt kez aslamı. Bak, bir ayım mı giyem? 91. Hı, 91. Doğru. O. Yayında kim bunu teşhirde yazıldı? Halik ve Mahfuz'a. Opa. Dikin 500'ünü 5'te S bilen yazış mümkün emas. Köpü bilen 3'te geladı. Aha, a bu oldu çünkü. A'da gitme bir nokta. Yani bu 526'da kanalda hata bugün. 1441. 1441. Cevaplar için rahmat ustozlar. MSDXLI. Demek hamma doğru cevaplarını yazmışlar. Hoş, bu rakamlarıydı. Endi rim raqamlarida e'tibor qilgan bo'lsalaringiz, 1000 dan katta, asosan 4000 dan katta sonlarda muammo bo'ladi yozishda. 4 ta 1000 ni yozamanmi degan narsalar uchraydi. Xo'p, hozirgi kunda kattaroq rim raqamlarini yozishimiz uchun mingliklar ustiga bitta chiziq, millionlar ustiga esa ikkita chiziq tortish taklif etilmoqda. Mana bu yerda 123.123 sonini rim raqamda yozish ko'rsatilgan. Agar Excel dasturida foydalanib, rim raqamini, arab raqamini rim raqamga o'tkazmoqchi bo'lsalaringiz, 3.999 dan kattasini o'tkazib bermaydi. Undan kattalarini esa ustiga bitta chiziq tortib, agar millionlarni yozmoqchi bo'lsalaringiz, ikkita chiziq tortib sonni yozishlaringiz mumkin. Bu qanday bo'ladi? Xo'p. Mana rim raqamlarda mingliklar ustiga deyapti. Mana bu 123 sonimiz mingliklar o'rniga shuni o'zini mana mingliklarga yozdik va ustiga bitta chiziq tortdik. Bu bitta tortgan chizig'imiz 123 ming degan ma'noni bildiradi. Bu yerga yana 123 mana yozilgan. Agar shu yerda 123 million bo'lganda edi, ikkita chiziqcha tortardi. Tepasida ikkita chiziq bo'ladigan bo'lsa, demak u millionlarni ifodalaydi. Mingliklar bo'lsa bitta, millionlar bo'lsa demak ikkita. Bu qaysi 4000 dan kattalari uchun? 4000 dan kattalari uchun. Xo'sh, bu pozitsiyali bo'lmagan sanoq sistemi haqida edi. Hozirmiz. Endi pozitsiyali sanoq sistemalari haqida. Pozitsiyali sanoq sistemalariga 2lik, odatda ko'p ishlatadiganlarimiz 2lik, 8lik, 10lik va 16lik sanoq sistemalari misol bo'ladi. Undan tashqari 3lik, 4lik va hokazo sanoq sistemalarini misol qilib olishligimiz mumkin. 2lik sanoq sistema deyilishiga sabab uning tashkil etuvchi sonlarini raqamlari faqat 0 va 1 dan iborat bo'ladi. 2 ta raqam borligi uchun 2lik. 8lik sanoq sistemasi deyilishiga sabab esa 8lik sanoq sistemasida yozilgan sonlarimiz 8 ta raqam,
sakkizta bilgi, ya'ni sakkizta bilgi yordamida hosil qilinadi. 0 dan to 7 gacha. O'ndan kichik sanoq sistemalarining barchasi shunday. 5 lik sanoq sistemasini misol oladigan bo'lsak, unda 5 ta raqam bo'ladi va u 0, 1, 2, 3, 4 raqamlari. Va shu 5 ta raqamdan iborat bo'ladi. O'ndan katta sanoq sistemalarda esa lotin alifbosining bosh harflari belgi sifatida qabul qilingan. Misol uchun, 16 lik sanoq sistemasini qaraydigan bo'lsak, 0 dan 9 gacha 10 ta belgimiz bor. 10 ta raqamimiz va undan keyin mos ravishda A, B, C, D, E, F harflari qabul qilingan. Undan katta sanoq sistemalarda olishimiz mumkin 12 lik sanoq sistemasi. 12 lik sanoq sistemasi tashkil etuvchi belgilari hammasida, demak, 0 dan 9 gacha bo'ladi albatta va mos ravishda mana bu 10, bu esa 11. To B gacha davom etar ekan. 12 lik sanoq sistemasida barcha raqamlari xuddi shu tartibda shu belgilar yordamida hosil qilinadi. Xo'sh. Endi hozir birinchi darsimiz tanishtiruvday bo'ladi. Shu uchun sanoq sistemalarini kattaroq qilib tushuntirib o'tib ketishga harakat qilamiz. Sanoq sistemalaridan bir sanoq sistemasini ikkinchi sanoq sistemasiga o'tish va hokazolarni. Keyingi darslarimizda batafsil bularni har birini yana ochib, shuni hammasini tushuntirib beramiz, xudo xolasa. Bu yerda triada, tetrada va diada jadvallari umumlashtirilgan holatda ko'rsatilgan. Bu jadvalni hosil qilish o'zi juda ham oson. Rostlik jadvalini hosil qilgandek o'xshab ketadi. Xo'sh, birinchi 8 ta 0 va 8 ta 1. Keyin 4 ta 0, 4 ta 1 teng yarim bo'yicha. Keyin yana 2 ta 2 ta oxirgisida 1 ta 0, 1 ta 1 bilan to'ldirib chiqsak, bizga umumiy jadval hosil bo'ladi. Alohida bir ajratib qo'yilgan qismga qaraydigan bo'lsalaringiz, birinchi yashil bilan ajratgan qismimiz bu diada jadvali. Diada jadvali 2 likdan 4 likka o'tish. 2 likdan 4 likka o'tish uchun xizmat qiladigan va aksincha 4 likdan 2 likka o'tish uchun xizmat qiladigan jadval. Triada jadvali esa 2 likdan 8 likka va aksincha 8 lik va 2 lik. Tetrada esa mos ravishda 2 lik va 16 lik sanoq sistemalariga o'tishni amalga oshirib beradigan jadval bo'lib hisoblanadi. Xo'p, umumiysi qanday qilib tashkil qilinishi, demak, 8 dan 0 8 ta 1, keyingisi 4 dan 0 4 ta 1, 4 dan 0 4 ta 1 va keyingilari 2 tadan, oxirgisi 1 tadan hosil qilsak kelib chiqar ekan. Xo'p, bu narsaga to'xtalib o'tirmayman. Diada jadval yordamida misollarni, demak, 2 likdan 4 likka va 4 likdan 2 likka o'tishga o'tib ketaman agar savollaringiz bo'lmasa. Ustozlar, o'tib ketaveraymi? Menimcha, o'tiring ustoz. Menimcha ham rozi. Tushunarlimi? Tushunagan. Rahmat. Endi bittasi o'tib ketaveradi. 2 lik sanoq sistemasidagi sonni 8 lik sanoq sistemasiga o'tkazish kerak. Bu uchun triada 3 talab guruhlash degani o'ng tomondan, ya'ni sonni orqadan boshlab 3 tadan guruhlarga ajratib chiqamiz. Mana. Demak, bitta. Xo'sh, mana bu yerda yana bitta. Bu mana bu. Oxirgisiga e'tibor qiladigan bo'lsak, mana boshidagisida endi boshdagi bitta belgi qolishi ham mumkin, ikkita ham, uchta ham qolishi mumkin. Bunisiga ruxsat bor. Lekin qolganlarda unday emas. Qolganlari albatta 3 tadan bo'lishi shart.
Xo'sh, 3 tadan guruhlarga ajratib olganimizdan keyin 111 mana birinchi sonimiz 111 orqadan boshlab hisoblaysiz mumkin, ko'rishimiz mumkin. Keyingisi 101 011 001. Buni ham 3 xona qiladigan bo'lsak, boshiga 0 bilan to'ldirib olamiz. 001. Xo'sh, mos ravishda shu qiymatlarni triada jadvalidan foydalanib, qiymatini topamiz va unga mos sonlarni qo'yishimiz kerak. Hozir orqadagi jadvalga qaytaman. Birinchi 001 edi. 001. Bu yerda sonlarni yozishimdan chiqdi, demak bu 0 ga to'g'ri keladi, 1 ga, 2 ga, 3 ga, 4, 5, 6, 7. Mana 001 ni ko'rishimiz mumkin. 1 ga to'g'ri kelyapti. Yoki mana 111 ni ko'rishimiz mumkin. Mana shu 111 sonimizni 7 ga to'g'ri kelganligini. Mos ravishda xuddi shu tartibda joy-joyiga etib qo'yishimiz kerak. Qiymatni jadvaldan topamiz 111 ni misol uchun va unga to'g'ri keladigan sonni etib qo'yadigan bo'lsak, mana 111 ga 7, 101 ga 5 va hokazo shu tartibda qo'yiladi. Chiqqan natija esa 2 likdan 8 likka o'tgan hisoblanadi. Xo'sh. Mana bu yerda 2 likdan 4 likka o'tish ko'rsatilgan. Xo'p. Diada jadvali yordamida buni amalga oshiramiz. Diada jadvali bu ikkita songa ikkitadan guruhlash degani. Diada ikkitadan, triada uchtadan, tetrada esa to'rttadan guruhla degani. Berilgan sonimizni qo'yish mana son. Shuni ikkitadan guruhlarga ajratadigan bo'lsak, demak 11 01 01 01. Diada jadvaliga qaraymiz, 11 qaysi raqamga to'g'ri kelgan? 4 lik sanoqda emasdagi. Bu 3 ga to'g'ri keladi. 01 1 ga to'g'ri keladi, 01 1 ga to'g'ri keladi, bunisi ham 1 bo'ladi. Demak, javob 3111 degan natija kelib chiqar ekan. Bu yerda shu narsa batafsil yozib ko'rsatilgan sizlarga. Endi aksincha bo'lsa, 8 lik sanoq sistemasidan 2 lik sanoq sistemasiga o'tish kerak bo'lsa, u holda mana bizda 8 lik sanoq sistemasida qandaydir sonimiz berilgan. Xo'sh, 72.675.410 soni. Bu sonni o'tkazishimiz uchun 7 ga mos keladigan jadvaldagi qiymatni topamiz. U 111 ga teng. 2 ga mos keladigani 010 bo'ladi. U xo'sh, mana bu. O'rtada ajratib qo'yganmiz. Demak, bu 6 ga to'g'ri keladi, 3 ga va hokazo. Hammasi jadvaldan topib joylashtiriladi. Chiqqan natija o'z-o'zidan 2 likka o'tgan hisoblanadi. Bu 8 likdan 2 likka o'tish. Qolganlari ham xuddi shu tartibda amalga oshiriladi. 16 likka ham 16 lik 2 lik, yana 8 dan 2 likka va 4 dan 2 likka ham xuddi shu tartibda amalga oshiriladi. Keyin 10 lik asrlarda ana shu yerda 10 lik asrlar bilan ishlashda o'qituvchilarimizda sal nima deydi? Muammo bo'lib qoladi ba'zida. Xo'sh. Mana shu misolga qaraydigan bo'lsak, shu misolimizni 16 lik sanoq sistemasiga o'tkazishimiz kerak. Bu sonimizni 16 lik sanoq sistemasiga butun qismini, demak, oxiridan boshlab 4 tadan guruhlarga ajratamiz. Mana. Mesal beradi. Chunki 2 likdan 16 likka bu 4 tadan guruhlash tetrada jadvali yordamida amalga oshiriladi. Mana 4 tadan. Endi kasr qismini esa xo'sh, buni
kasr qismini chapdan boshlab 4 tadan guruhlarga ajratamiz. Xo'sh, o'n guruhga qaraydigan bo'lsak, A ga to'g'ri keladi. Bu tetrada jadvalda bor. Xo'sh, 0 plus 10, demak bu 6 ga to'g'ri kelar ekan. Bu 1 4 xona qilsak ham 4 xona qiladigan bo'lsak 0 0 0 1 bo'ladi. Bu albatta 1 ga to'g'ri keladi. Mana 16 A bo'ldi butun qismi. A kasr qismini esa demak chapdan boshlab amalga oshirib ketamiz. 0 11. 0 11 bu o'sh 0 11 3 ga to'g'ri keladi. Xo'sh, 4 ta 1 f ga to'g'ri keladi. Endi mana bu yerda 10 turibdi. Bu 10 emas. Buni 4 xona qilamiz buni ham. Ya'ni 8. 1000 bo'ladi. Bu 8 ga to'g'ri keladi. 10 ga to'g'ri kelib, bu 2 ni yozib qo'yish xato bo'ladi. Hammasini 4 xona qilib olishimiz kerak. Kasr qismini oxiridan 0 qo'yadigan bo'lsak, butun qismini oldidan 0 qo'yiladi. Xuddi shu tartibda, demak, misollarni bajarib olishimiz mumkin ekan. Demak, bu misolda yana o'zlaringizga, demak, birinchisini 4 likka, ikkinchisini 8 likka, uchinchisi yo'q, teskarisi. Qizili 4 likka, yashili 8 lik, birinchisi 16 likka. Ne yozib qo'yay shuni? Yozib qo'ying. 16 likka, 8 likka va 4 likka o'tkazib berib javobni aytishlaringiz kerak. Dars oxirida sanoq sistemalarga oid test bo'ladi. Testni bemalol bajarib, keyin ishlar ham mumkin. Birinchi jadvalni hosil qilib olsalaringiz, hammasi osongina chiqadi. Birinchi javob tushdi endi.
Xo'sh, amoni va barcha javoblar to'g'ri ekan. Şöyrapa taşadım. Üçte dörtte. Biz de yoktu üçümüz ucu cevapların taşarlı ama statü ora. Hoş bildi. Cevaplar için rahmet ustozlar. Amirbek Muhlisovic. İkide cevabımız hata bölüldü. Sakizlik ve törtlik ötkezgen cevabı hata. Kanay sakizlik ve sakizlik. Üçte de acırat oldum da. 3 sanoq sistemasidan boshqa sanoq sistemasiga o'tish uchun bo'lish usulidan foydalaniladi. Bu yerda hozir 13 o'nlik sanoq sistemasida berilgan va uni 2lik sanoq sistemasiga o'tish ko'rsatilgan. Chiqqan javob yana 2 ga bo'lib borish orqali, demak, eng oxirdagi javob orqadan boshlab 2 hozir bu yerda orqadan boshlab terib boriladi va mana 1 1 0 1 ko'rinishiga keladi. Demak, javob 1 1 0 1. Ikkilikda. Ixtiyoriy o'nlikdan, o'nlik sanoq sistemasidan ixtiyoriy sanoq sistemaga o'tishda o'sha sanoq sistemaga bo'lib borishimiz kerak. Mana bu 2 emas. Endi agar 3likka o'tishimiz kerak bo'lsa 3likka bo'lamiz. 8 ga 8 lik sanoq sistemasiga o'tmoqchi bo'lsak 8 ga bo'lamiz va hokazo shu tartibda davom etadi. Qaysi sanoq sistemaga o'tmoqchi bo'lsak faqat e'tibor qilinglar, 10 likdan boshqa sanoq sistemaga o'tishda bu narsa berildi. 10 likdan boshqa sanoq sistemaga o'tishga, demak, o'sha sanoq sistemaning asosiga bo'lib borishimiz kerak ekan. Bu 2 likka ko'rsatilgan. Keyingi misolimiz. Oxirdagi 0 ni olmaymizmi? Yo'q. Endi o'zi asli u bo'lishimiz shart emas. To 0 qolguncha davom etadi deyilgan. 0 deb yozishimiz shart emas. 1 ni 8 ga bo'lsak, to'liq bo'linmamiz 0 bo'ladi. O'shangacha borishimiz kerak. Asli 8 dan kichik bo'lguncha davom ettirsak bo'ldi. Mana 101 sonimizni 10 likdan 8 likka o'tkazishimiz kerak bo'lsa 101 ni 8 ga bo'layapti va 12 chiqqan. 101 ni ichida 12 ta 8 imiz bor va qoldig'imiz 5. Xo'p, chiqqan javobni mana 12 ni yana 8 ga bo'ldi. 12 ni ichida bitta bor. Bitta va chiqqan javobimiz 8. Demak, yana bu bo'lishni amalga oshirmasak ham bo'lardi o'zi. Asli shu 1 bilan boshlab mana bu sonlarni yig'ib borsak shu tartibda orqadan boshlab 1 4 5, ya'ni 145 soniga ega bo'lamiz mana. 145 son. Qaytib yana bu yerda 10 likka o'tkazish ko'rsatilgan, endi uni yana batafsil ko'rib o'tishimiz mumkin keyinchalik.
Endi 16-likda, endi 10 dan katta sanoq sistemalarida bitta e'tibor berishimiz kerak bo'lgan joyi. Agar qoldiq 10 dan katta bo'lsa, mos ravishda qiymatlarni almashtirishimiz kerak. A ga, B ga, C ga, agar 12 chiqadigan bo'lsa C ga, 13 qoldiq chiqadigan bo'lsa sonni yozish vaqti D ga, xo'sh, E ga, 15 qoladigan bo'lsa F ga almashtirishimiz kerak. Mana ko'rishlaringiz mumkin 107 ni 16 ga bo'lyapti va uning ichida 6 ta bor. To'liqsiz, demak, 6 kere 16 96 va qoldiq 11. Endi bu narsani 11 ko'rinishda 611 qilib emas, 11 ni qiymatini kerakli harf bilan almashtirishimiz kerak. Natijamiz 6B ko'rinishiga keladi shunda. Xo'sh. Ben özlerce yedim. Bir 189'lik sonunu 12'lik sanoq sistemaga o'tkazing lafam. Endi bunu bajarishimiz uchun faqat 12 ga bo'lib borishimiz kerak. Bacardık lan ustada. Bacardık. Hoş, 139. Ben grupta yani özü bacardı ana kılda değil mi? 139. Hoş, bacarı ben de yaz uyutarışım şartıyım hasta bu ile hemen. Turli xil sanoq sistemalarida berilgan amallar keladi. Bu sanoq sistemalarida berilgan amallarni bajarishimiz uchun bize 10lik sanoq sistemasini ko'prik vazifasida olishimiz mumkin. Ya'ni 16lik bilan 8likda turgan sonni 10likka o'tkazib qo'shishimiz mumkin yoki 16lik bilan 8likni 2likka o'tkazib ham qo'shishimiz mumkin. İkalasini bir xil sanoq sistemasiga o'tkazgandan keyin bemalol qo'shish ishlarini amalga oshirishimiz mumkin. Aynan qo'shish emas, ayirish, ko'paytirish, bo'lish ishlari. 8 likdan 10 likka endi taqdimot tashlagan vaqtda o'zlaringiz bu narsani ko'rib o'tinglar. Vaqtimiz hozir cho'zilib ketdi. Bu ham endi o'zlaringizga vazifa sifatida berilgan misollar. Guruhga tashlab qo'ydim, javoblarni bajarib tashlashlaringiz mumkin. Birinchi darsimiz mana shu. Agar bironta savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat berishingiz mumkin.